Assalomu alaykum gruppamiz a'zolari. Navbatdagi universal дробилка miz tayyor bo'ldi. Qarshi viloyatiga klientimizga. Klientimiz aka aka ko'rayotgan bo'lsangiz, mana Qarshiga дробилка si tayyor bo'ldi. Faqat nomeringizni yozmabmiz-da biz. O'shanga nomeringizni topolmayapman. Ko'rayotgan bo'lsangiz, shu 24 ta segment, ikkita to'rtli setkadan zakaz qilgandingiz aka. Qarshiga mislisidan. Aka, o'sha дробилка si tayyor bo'ldi. Mana o'sha xavfsiz 12 tali pichog'imiz, xashakda o'zi tortadigan. Ha. Agar ko'rayotgan bo'lsangiz, aloqaga chiqsangiz yaxshi bo'lardi. Telefon raqamingizni topolmayapman. Misli o'sha 2 million 700 ming, 24 ta segment, ikkita to'rtli setkadan zakaz qilgandingiz. Дробилка ngiz tayyor bo'ldi. Faqat telefon raqamingizni yozmabmiz. O'shanga aloqaga chiqib olsangiz yaxshi bo'lardi. Mana o'sha orqasi ochiladigan. Oldi oshiq moshiqli bunday bir tarafga yonboshga yotadi. Bemalol setkasini almashtiraverasiz. O'sha 3 kilovatli mis motor. O'sha 6,5 kilovat yozilgan, lekin 3 kilovat bo'ladi. Mana voltmetrlari, avtomatlari hozir beda chiqarib ko'rsatamiz. Xo'p, mana. Mana aka. Дробилка si qashaydi. Gurgut cho'pda, gurgut cho'pda qilib maydalab berdi. Mana. Mana agar kimga kerak bo'lsa, mana shunaqangi дробилка lar zakaz qilaverasizlar. Bu alimi mislik 3 kilovatli 2 million 700 ming so'm, доставка si viloyat markazlarigacha bepul. Shuni alimenlisi bo'lsa, alimenlisi 2 million 300 ming so'm bo'ladi. Uni ham доставка si viloyat markazlarigacha bepul. 3 xil setkasi bo'ladi. 2 xil donga, bitta xashakka bo'ladi mana. Bedani hozir maydalab tashladi. Mana beda. Mana bu somon mana. Somonni ham maydaligini ancha mayda qilib chiqardi. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Mana bu mana eng mayda setkasi. Mana. Bu 1,5 li setka. Keyin 4,5 li setkasi bo'ladi. O'sha yormaga. Hozir uni kesganmiz, endi kesyapti. Ko'rsatamiz. Mana o'sha xavfsiz xashakda o'zi tortadigan дробилка miz bu. Manzillarimiz Farg'ona viloyati, Qo'qon shahar. Telefon raqamlarimiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar.